Assalomu alaykum. Mening ismim Qelbinur Kamal. Men Uyghur shahridan. Men akamning o'g'li to'g'riliq guvohlik bermoqchi. Akamning o'g'li Visal Shamshiddin Adil 94-yil 8 ayning 23 kuni Uyghurchada tug'ilgan. 2012 yil atalmış Shinjang universitetining arxitekturlik kasbini o'qib, 2016 yil o'qishni bitirgan. 2017 yil atalmış Shinjang universitetining 7A bezakchilik loyihalash mas'uliyat shirkatida ishga tushgan. Akam o'g'li bilan 2017 yil 9 ayning 15 kunigacha aloqalashib turgan. 2017 yil 10 aydan tortib akam o'g'li bilan hech qanday aloqa qilinmagan. Biz akam uning o'g'li Husanning 2017 yil 10 ayda kapaga ilib ketilganligini angladik. Hozirgacha mana 22 oy bo'ldi. Xitoy hukumatı mening akamning o'g'li Husanning hech qanday jinoyati yo'q, hech qanday suçi yo'q. U beguna. Xitoy hukumatı mening akamning o'g'lini tezdan qo'yib atgan. Men butun dunyodagi insonlarga Visalning erkinlik chiqishi uchun yordam qilishni so'rayman.